Assalomu alaykum qadrdonlar, kanalimiz a'zolari, bizni kuzatuvchi mehmonlar. Bugun 5-may 2025-yil navbatdagi laboga mana chiroyli bo'lgan tunika shipkani qilib bo'ldik. Laboyimizning egalari Farg'ona viloyati Bog'dod tumani Saroychok mahallasidan kelibdi. Laboni hamma joylari tunikani o'zidan qilingan, arzonroq variantda bo'lgan, lekin 07 lik listan qilingan. Bu joylari mana 1,5 sm ichkariga qaytgan holatda bo'ladi. Ochganda qo'lni ilmaydigan holatda. Bu joylardan xuddi shunaqa yo'llari mana qo'lni kesmaydigan holatda bukib chiqilgan bo'ladi. Hop, akamiz labosini poliga rezinkasi bor ekan. Bizda ham xuddi shunaqa bundan yangi rezinkalar bor, shunaqa to'liq tushadigan ichkarida bor va poliga ko'rsatib o'tamiz. Mana bunaqa lislarimiz yetib kelgan. Hech qanaqa petno degan narsa yo'q. Hammasi silliq rulondan kesilgan. Har xil nimalarimiz bor. Qalinlikdagi listlarimiz bor. Bularga ham murojaat qilishingiz mumkin. To'liq tushadi. Uloq bo'lmaydi. Yoniga sondiqchasi bor. Sondiqchalarimiz kelgan. Hozir ko'rsatamiz. Mana shu holatda ochiladigan sondiqlarimiz kelgan. Mana o'sha sondiqlarimiz mana bunaqa kalitda o'zi ochiladigan varianti ham bor va yana bitta mana bunaqa ham kalitda ham ruchkada ochiladigan varianti ham bor. Bunaqa rang oq, mokriy rang hammasidan yetib kelgan. Bemalol unga ham murojaat qilishingiz mumkin. Bizning manzilimiz Farg'ona viloyati Bog'dod tumani Bordon qishlog'i svetofor yonida. 1 soat ichida chiroyli o'rnashtirib beramiz. Tayyor zakotovkalar bor. Ishlarimiz yoqsa like bosib do'stlarga jo'natib qo'yasizlar. Kamchiliklarni ham bemalol yozib qo'yinglar. Bizni kuzatishda davom etinglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'ling. Kelaverasizlar.